Salom hammaga, sizlar bilan yana Sardor Gang. Bugungi videomizda sizlar bilan PUBG Mobile'ga keyingi sezonda qo'shiladigan yangi Zombie Halloween 3-chi rejimimiz haqida video ko'ramiz. Qanaqa rejim bo'ladi, qanaqa eventlar, qanaqa yangiliklar bo'ladi, hammasini mana shu videomizda batafsil o'rganib chiqamiz va videomiz davomida A3 Royal Pass yangiliklarini va yangi Mythic Forge Blade skillarini ham birlikda ko'rib chiqamiz. Xullas, videomiz ma'lumotlarga boy bo'ladi. Videonu ko'rishdan oldin kanalimizga obuna bo'lib, videoga like bosishni unutmanglar. Videolarimizni ko'rib turgan odamlarning 50% deyarli kanalimizga obuna bo'lmasdan turib videoni ko'rishar ekan, mabodo siz obuna bo'lish tugmasini bosish sizdan chiqib qolgan bo'lsa, bosib qo'ying va obuna bo'lish orqali kanalimiz rivojiga juda ham katta hissa qo'shgan bo'lasiz. Obunachilar soni ko'paygan sari men video qilishga motivatsiyam yanada kuchayadi. Xullas, gap qisqa qilamiz, videomizni boshlaymiz. Ay, with a gang, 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 gang. Xo'p, bu masalan videomiz boshlandi. Videoni boshda 208 beta versiyadagi yangiliklarni ko'rib chiqamiz. Keyin esa yangi Royal Pass va Mythic Forge'ga o'tsigan bo'ladi. Mana ekranimizda ko'rishimiz mumkin beta versiyamizga Erangel kartasiga zombi rejimi qo'shilgan. Hozir mana shu zombi rejimini birgalikda test qilib, qanaqa yangiliklar keyingi sezonda bizni kutayotganini ko'rib chiqamiz. Birinchi yangiligimiz tug'ilish oroli. Tug'ilish orolimiz mana shu tarzda o'zgaradi, mana ko'rishlaringiz mumkin. Shu zombi rejimiga mos ravishda aniqadir temirli uylar, chirigan temirlar, maxsus zombiyda qanaqadir gumbazi bor, mana ko'rishlaringiz mumkin. Keyin unaqa maxsus singan oynali jon beradigan tutun granatasini bahaybati bor, chekri yashamasa bo'ladi. Va shunga o'xshash zombiga mos ravishda o'sha qo'rqinchli uylarni qurib tashishgan tug'ilish orolimiz shu tarzda o'zgarar ekan. Menimcha bu o'sha zamonaviy zombi apokalipsisi desa bo'laradi. Bunaqa kompyuterlarimiz ham bor. Xullas, tug'ilish oroli shu tarzda o'zgaradi. Endi esa keyingi yangiligimiz xaritamiz. Kartamizda 2 xil event joy bor. Birinchisi mana shunaqa gumbazli joyimiz bor. Keyingisi esa sariq mana shunaqa katta maydonimiz bor. Birinchi eventimiz tushsak odamlar bilan otishamiz, keyingisi esa zombilar joyi. Sariq joyimizda juda ham ko'p zombilar bo'ladi. Hozir mana shu ikkalasini birma-bir sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Aytgancha keyingi obnovlanganimizda mana shunaqa biror bir joyga metka qo'ysak, ovoz bilan gapirish funksiyasi ham qo'shilar ekan. Let's head to Rajal. Mikrofoningiz bo'lmasa, mana shunaqa metka qo'yib, sheriklaringizga informatsiya berishingiz mumkin. Masalan, birinchi bo'lib event joyimizni ko'rib chiqamiz. Mana ko'rishimiz mumkin event joyimizni. Kelishimiz bilan bizga respawn kart, ya'ni o'sha tug'ilish kartasi beriladi. Bu joyda o'lib ketsak, yana bir marta tug'ilib, samolyotdan tushib yashash imkonimiz paydo bo'ladi. Mana tushunmaydi hozir. Dushman mana kutib oldi, даже beta bersa ham dushman bor. Hozir bilan otishib o'sha o'ldirib, yana avzorimizni davom ettirishga harakat qilamiz. Mana nasi mana qulayapti. Hozir uyda ichidan aroja topib uni o'ldirishim kerak. Beta versiyada ham shunday content makerlar test qiladiganlar juda ham ko'p. Sizlar ham beta versiyaga qiziqlaring, Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Telegram kanalimizda linki bor. Android telefonda sizlar ham mana shu rejimda o'ynay olasizlar. Mana hozir DBS da eng zo'r arojada mana bitta otib mazasini qochirib qo'ydim. Kuladigan emotsiya ham yo'q, ustidan kulaman desam. Xullas, mana respawn card berilgan. Bu joyga tushib respawn kart olib, krisali qilib qochib ketsak ham bo'ladi. Ming afsuski, keyingi zombi rejimimizda faqatgina bitta joyda mana shunaqa event joy bo'lar ekan, faqatgina mana shiga kelib dushmanlarimiz otishishi mumkin bo'lar ekan. Hozirgi Dragon Ball yoki mundan oldingi 4 yillik rejimga o'xshab, 2-3 ta joyda event joy bo'lmas ekan, faqatgina bitta joyda eventimiz bo'lar ekan. Menimcha bu yomon, chunki faqatgina bitta joyga kelish qiyin. Agar 3 ta joyda bo'lsa, bemalol 3 ta joyga tushib, xohlaganingizni tanlab, o'sha yerda otishingiz mumkin. Aytgancha, bu beta versiyamizda hali obnovlanya zo'r bo'lmadi. Videoda boshlab aytganimdek, bu ikkinchi obnovlanyamiz. Bu obnovlanyamiz hali to'liq yasab bitirilmagan. Hali 2-3 marta yana obnovlanya bo'ladi va mana shu event joyimiz qorong'ilashadi. Bu joyga kirishimiz bilan mana shu Halloween rejimiga o'xshab qorong'i rejim bo'lib qolishi kerak va ichkarida mana shunaqa qorong'i atmosferasida dushmanlar bilan otishish imkoniga ega bo'lishimiz kerak. Lekin men o'ynab turgan beta versiyada bunaqa funksiya hozircha yoqilmagan. Menimcha tez orada yoqiladi, o'shanda ham batafsil obzor qilib tungi rejim qo'shildi, yangi zombilar deb video qilamiz. O videoni ham o'tkazib yormanglar. Keyingi yangiligimiz mana shu eventimizdagi gumbaz bor. Bu gumbaz o'ziga zombilarni chaqirar ekan. Mana ko'rishlaringiz mumkin, zombilar qanaqadir gipnoz bo'lib o'rtaga kelar ekan. Zombilarni u gumbaz o'ziga qabul qilib yeb ketadi. Tepadagi maxsus protsess 100% bo'lgandan keyin o'rtadagi gumbaz yorilib, bahaybat qanaqadir zombi paydo bo'ladi, lekin u hali bu beta versiyamizga qo'shilgan yo'q. Chunki men 2-3 marta kutdim, 100% bo'lmadi va sirasi pastga tushib ketdi. Aytgancha, mana shu yerdagi zombilarni o'ldirish orqali zo'r-zo'r lootlarni olishimiz mumkin. Mana zombiga kill qilamiz.
evaziga loot olamiz. Mana bu yerda boshqa zombi ham kelyapti. Mana shu lazerga qarab zombilar qayerda borligini bilib olasiz ham ularda. Mana zombi yuribdi. Uni o'ldirib ham normalda loot olsak bo'ladi. Xullas, event joyimiz gap yo'q, zo'r yasalgan, lekin bir dona qilib menimcha xato qilishgan. Qachon ikkita joyda event qilishganda yaxshi bo'lardi. Mana buni ham tayda ham loot chiqib qoldi. Keyingi yangiligimiz o'sha apokalipsisimizdagi gumbazimiz bor. Gumbazimiz tugagandan keyin gumbazda oldida maxsus yashik paydo bo'ladi. U hali yasab bitirilmagan. Mana oldiga borib open qilsak ochilar ekan. Mana hali uni to'liq ishlab chiqarishmabdi. Shu razraplar faqatgina ko'rinmas yashik turibdi xolos. Kartamizda ham o'sha yashik bor deb belgi chiqib qoladi. Xullas, birinchi eventimiz mana shu joydan iborat. Faqatgina Yasnaya Polyana bilan o'sha Severnida o'rtasida bor xolos. Gumbazimiz yorilsa katta zombi paydo bo'ladi. Tez orada uni ham videosini keyingi videolarimizda ko'rsatib o'tamiz. Keyingi yangiligimiz sariq maydonimiz. Sariq maydonimiz o'sha kartamizni chap tomon tepa qismida joylashgan. Bu joyimizda esa kartamiz bo'ylab mana shunaqa zombilar joylashgan bo'ladi. Ularni oldiga borib o'ldirib, qanaqadir dostijeniya missiyasini bajarishimiz mumkin. Va afsuski beta versiyamizda bu ham hali to'liq ishlab chiqarilmagan. Ularni mana o'ldiryapman, kill qilyapman. O'ldirganim evaziga dajir loot ham bermayapti bu joyda. Juda ham g'alati, zombi o'ldirib hech narsaga ega bo'lmasa ekan, faqatgina jonis ketadi xolos. Hech bo'lmasa o'q, patron, pritsel, mritsel berganda ham yaxshi bo'lardi. Menimcha keyinchalik qo'shishadi. Bu hali o'sha beta versiyamizni birinchi yangilanishi va rejimni birinchi marta o'yinchilarga ko'rsatish xolos. Tez orada buni ham albatta yangilab, kuchaytirib qo'yishsa kerak. Daje zombilar mani urgani ham yo'q, mana ko'rishingiz mumkin. Hech qanaqangi uron qabul qilmadim. Xullas, sariq maydonimizda mana shunaqa zombilar bor xolos. Ularni o'ldirib hozircha hech nima ola olmaymiz ekan. Tez orada yangilik qo'shilsa albatta tafsilroq video qilamiz. Keyingi yangiligimiz kuchaytirilgan arbalet. Keyingi obnovleniyamizda arbalet quroliga ham maxsus attachment, ya'ni qo'shimcha qo'shilar ekan. Bu qo'shimcha orqali siz arbaletni o'qini bombali o'qqa aylantira olasiz ekan. Mana ko'rishingiz mumkin, arbalet pritselini oldida mana shunaqa maxsus qo'shimcha uskuna turibdi. Bu uskuna o'sha arbalet o'qini kuchaytiradigan uskuna. Mana pritselan tayda turibdi bu yerda ham. Olib qo'ysak ko'rinmay qoladi, qo'ysak o'sha pritselda tayda ko'rinib qoladi. Mana hozir ustiga bosaman, yo'q bo'ladi. Mana pritselda tayga qarasak, o'sha narsa yo'qolib qolgan. Mana hozir joyga qo'yib qo'yaman. Xullas, mana hozir kakras dushman kelyapti, shag ishlayapti. Dushmanga otib ko'ramiz va yangi arbaletimizni sinab ko'ramiz. Mana dushman keldi, o'q otamiz. Mana ko'rishlaymiz mumkin, dushmanga o'q tegdi va sirasi portlab ketdi. Bombali arbalet ham o'q jonni zo'r oladi. Shuningdek o'q tekkandan keyin o'sha tanasini portlatib gumburlatib yuboradigan o'qqa aylanadi. Menimcha bu arbaletni juda ham kuchli arjlardan biriga aylantirib qo'yadi. Chunki arbaletda hech qanaqangi o'q otsak tovushi ham yo'q, masalan, uzoqdan biror bir dushmanga mana shu tarzda otsak portlaydi, dushmanga tegsa albatta nok qiladi. No, dushmanga otganimizda o'sha bombaning titrlagan ovozi chiqadi, lekin siz qayerdan otayotganingizni dushman sezmaydi. Ovozsiz bombali o'q otadigan arbalet quroli bular ekan mana. Qo'shlaymiz mumkin, oldingizda portlasa mana shunaqa yozuv chiqarkan, no, ogohlantirish chiqarkan u, lekin dushmanga tegsa sirasi portlatgan. Bu esa arbaletda unikalni chiroyli normalni arojiga aylantirib qo'yadi. Shuningdek, keyingi A3 urug'il pasimizda ham aynan arbalet quroliga kuchaytiriladigan skin qo'shiladi 50-inchi arpista, uni ham olib 2-chi levelga kelchatga, 3-chi levelda esa o'sha chiroyli ko'rinishga keltira olamiz. Mana hozir devorga otib ham, devor deyman, uyni eshigiga otib ham bitta o'qda sindirib yubora olamiz. No, juda ham zo'r yangilik keyingi sonda bizni kutyapti. Menimcha arbaletni ham ko'pchilik endi qo'liga olib o'ynasa kerak. Nima deb o'ylaysiz siz? Keyingi obnovleniyada mana shunaqa arbalet kuchaysa olib o'ynarmidingiz yoki o'sha tirlatib otadigan arujda o'ynarmidingiz? Masalan, men qiziqishga o'ynab ko'rardim, lekin matchda oxirgacha arbaletda o'yna bo'lmaydi, chunki buni o'qlash vaqt oladi. Ну, prikolni zerikkanda o'ynab otadigan arujda desa bo'laveradi. Xullas, arbaletimiz shu tarzda o'zgarar ekan. Endi esa keyingi yangiligimiz sherigimizga bomba otsak ta'sir qilmaydigan yangi funksiya, ya'ni toksik sheriklar, ya'ni asabni buzadigan yoki siz boshqa sherigingizning asabini buzib qo'ysangiz, sizga qarab bomba otib nok qilmoqchi bo'ladigan sheriklardan bemalol qutulsak bo'lar ekan. Keyingi versiyamizda shu funksiya qo'shilishi kutilmoqda. Mana sherigimizga hozir bomba otyapman, sherigimga unga bomba ta'sir qilmayapti, o'zimga ta'sir qiladi, lekin sherigimni hech qanaqa yo'l bilan bomba orqali nok qila olmayman. Masalan, mana soksa yoki biror bir haqorat qilsa, bomba orqali nok qilib o'yindan chiqarib tasha olmayman. Mana shu funksiyani keyingi obnovleniyada yo'q qilishdi. Menimcha bu yaxshi funksiya, chunki o'yindagi buzg'unchilarni, o'yindagi mana shunaqa narsistlarni yo'q qiladi va massa qilib o'zingiz o'ynay olishingiz mumkin bo'ladi. Ну, bir tomondan foydali, bir tomondan esa realistishlikni olib tashlagan bo'ladi. Undan keyingi yangiligimiz esa mana shu narsani mashinadagi o'zgarish, ya'ni men hozir mana sherigim mashinada o'tiribdi. Sherigimga otsam
Maşinanın canı yem ketme yaptı. Bu diyene, eğer de şirkimiz maşinada bosa, onun maşinasıya karar okusuk, afsus ki o maşinaya muman ziyan değilmedi, hatta ki balon yem teşelmedi, maşinaya muman ok tasar kılmedi. Lekin granata da bana şu tarzı atsız, afsus ki granata tasar kılı yaptı, bu beta versiyonu bug'ı buluşa mümkün. Kençeli rezervat işler miyim tuğullab koyuşsa kere. Ama hazır ok atıyıp ben ok muman tasar kılgeni yok. Hazır ki versiyonumuzda mesela şirkimizi hokura gelmişçe, nok qilib portlatib tashlashimiz mümkün. Lekin granatadan tashqari Molotov kokteylda ayaqdagi yotsa, Molotov ta'sir qilar ekan, buni esdan chiqarmaymiz. Keyingisi mana unaqa yangi transportdan yangi avtomobilimizga zombi rejimni qo'shlar ekan, bu o'sha 7 ta qobiliyatimiz, 8 ta qobiliyatimiz bo'lardi, o'shalardan bittasi hoverboard qobiliyati. Bu qobiliyatimizni shunchaki yangi transportga qo'shib qo'yar ekan, xuddi velosiped yoki hozirgi yangi Dragon Ball rejimidagi transportga o'xshab, qo'lda ko'tarib yuramiz, ruksakka solib xohlagan paytimizga yerga qo'yib, mana shu tarzda ishlatishimiz mumkin bo'lar ekan. Bu transportimiz suvda ham, yerda ham 60-70 tezlikda yura oladi. Mabodo yerda oruje bo'lmasa, mana shu transportimizda mazza qilib harakatlanishingiz mumkin bo'lar ekan. Xullas 208 versiyadagi o'zgarishlardan iborat. Tez orada beta versiyamiz yana yangilansa, yangi rejimda to'liqroq obzorini chiqaramiz. Bizda hozircha shular, endi esa yangi Royal Passimiz va Mythic Forge uradagi yangiliklarni birlikda ko'rib chiqsak ham bo'laveradi. Bu bo'lmasam A3 Royal Pass yangiliklariga o'tamiz. Mana ekranimizda ko'rishimiz mumkin ushbu rasmdagi kostyum o'sha A3 Royal Passimizda qo'shiladigan 100-chi RP'ni kostyumini to'liq ko'rinishi. Mana shunaqa tarzda ikkita quloqchasi bor, qo'lida qanaqadir bordni maskasi bor, orqada dumi bor kostyum qo'shlar ekan, menimcha qizil qalpoqchaga o'xshaydi. O'sha bo'ri va qizil qalpoqchaning tematikasi qo'shilgan va ushbu kostyumimiz ham rangi o'zgaradi, xohlasak qizil, xohlasak oq, xohlasak qora, xohlagan rangingizga o'zgartirib kiyib yurishingiz mumkin bo'ladi. Bu ham albatta o'sha qizlar bo'lib kostyum, afsuski o'g'il ballar bo'lib kostyumni keyingi Royal Passimizda olmas ekanmiz. Lekin 40-chi RP'dagi Mefitski kostyumimiz goblinga o'xshab qanaqadir Mefitski kostyum bo'lar ekan. Ko'rinishi hozircha noma'lum, tez orada uni ham to'liqroq ko'rinishi ma'lum bo'ladi. Keyingisi esa ushbu qizimizni qo'lidagi arbaletni ko'rishimiz mumkin. Bu arbalet o'sha keyingi Royal Passimizda qo'shiladigan kuchaytirilgan arbalet bo'ladi. Arbaletga gap yo'q, chiroyli ishlashibdi. O'sha sirk tematikasi mos ravishda Halloweenga mos qilib yasashgan. Ko'rinishi chiroyli, qip-qizil arbalet. Oldida qanaqadir Jokerning maskasi ham bor va bu arbaletimizda kilchati ham bor. Kilchati mana shunaqa qizil ko'rinishda bo'lar ekan va arbaletda o'zi ham shu tarzda ko'rinar ekan. Normalni keyingi zonda RP'ni 50 qilib, 5ta kichik material va 1ta kotral material orqali arbaletimizni full qilib olishimiz mumkin bo'ladi. Endi esa biz sizlar bilan birgalikda keyingi sezonda qo'shiladigan rang sovg'alarini ko'rib chiqamiz. Ko'pchilik bilardi, PUBG Mobile rang ko'tarish orqali rang sovg'alarini qo'lga kirita olamiz. Mana bitta ko'rishingiz mumkin, o'sha har rang ko'targanimizda oladigan sovg'alarimizni ko'rsak bo'ladi. Serverda case, bronzada ham case, zolotada esa mana shunaqa legendarni kostyumni qo'lga kiritamiz. Bu safar ham chiroyli kostyum qo'shishdi. Platinada mana chiroyli ochkimiz bor, almazda legendarni qibu, koronada zashta rang, asta maska va asmastarda mana shu narsalar qo'shiladi. Hozir biz sizlar bilan birgalikda keyingi sonda qo'shiladigan mana shu sovg'alarni ko'rib chiqamiz. Masalan, zolota rangidagi sovg'amiz. Keyingi sonda biz zolotaga chiqish orqali mana shu qizning ustidagi kostyumni qo'lga kiritamiz. To'g'risi, kostyumda o'zgarish katta emas. Hozirgi sezonimiz sovg'asi ham xuddi shunga o'xshaydi. Keyingisi platin rangi. Platinada ochki olgan bo'lsa, keyingi sonda ham xuddi shunga o'xshash mana bu ochkini qo'lga kirita olamiz. Undan keyingisi almaz rangi. Almaz rangida qabuvga skin olgan bo'lsak, keyingi sonda MG3 pulemyotiga mana shunaqa yam yashil skinni qo'lga kirita olamiz. Menimcha bu ko'pchilikni xursand qiladi. Chiroyli MG3 skinini olamiz ekan. Keyingisi korona. Koronada sovg'a o'zgarmaydi. 3ta mana shunaqa zashta rang olamiz. Almazda esa maska olgan bo'lsak, keyingi sonda ham mana shu maskani qo'lga kirita olamiz. Keyingisi asmaster. Asmasterda yashil bosh kiyim olgan bo'lsak, keyingi sonda mana shu sochni qo'lga kirita olamiz ekan. Mana shu qizning yuzdagi, boshidagi soch. Keyingisi asdominator va zavayvasil. Unda sovg'alar o'zgarmaydi. O'sha ramka va o'sha avatarkani shunchaki raqami o'zgargan bo'ladi xolos. Xullas, rang sovg'alari shundan iborat. Endi esa Mythic Forge ruletka skillarini ko'rib chiqsak ham bo'ladi. Ko'pchilikka ma'lum, ruletkalar bo'limida Mythic Forge ruletkasi bor. Mana shu joyga kirib, o'yindagi old bo'lgan, redk bo'lgan, oldinlar bo'lgan skillarni qo'lga kiritishimiz mumkin. Afsuski, hozir bularda redkligi ham yo'q, oldligi ham yo'q, shunga qadr qolmagan. Qizil kristal evaziga qo'lga kiritishingiz mumkin. Mana avtorajeniya bor, oq kostyumlar, chiroyli kostyumlari. Mana shu kristal evaziga qo'lga kiritishingiz mumkin. Hozir videoning davomida biz sizlar bilan keyingi Mythic Forge ruletkasiga qanaqa skillar qo'shilishini
bilib olamiz. Uni onlayn tutaman. Bu joydagi skilllar umuman yo'qolmaydi. Xohlagan paytingizda bir yildan keyin ham mana shu tagi mifiklarni akkauntingizga tushirib olishingiz mumkin bo'ladi. Masalan, keyingi Mythic Forge skilllar haqida gaplashamiz. Ushbu Mythic Forge rotkasi taxminlarga ko'ra 12-sentyabr kuni qo'shiladi va 90% aniq ma'lumotimiz mana shu skilllar qo'shiladi. Chunki 10% razrabochiklar yana aynib qolib boshqa skilllarni qo'shib yuborishi mumkin, lekin tasdiqlangan ma'lumotlarga ko'ra mana shu ekranimizdagi skilllarni keyingi Mythic Forge rotkasida qo'lga kirita olamiz. Masalan, skilllarni birma-bir ko'rib chiqamiz. Birinchi skillimiz mana shunaqa qo'g'irchoq kostyumi, juda ham chiroyli. O'sha xil biradigan joylari ham bor, kostyumda o'zi ham chiroyli va bosh kiyimi ham bor mana. O'sha qo'g'irchoq qizlar bo'lib chiroyli kostyum, bu ham olishga arziydi, emotsiyasi ham zo'r. Boshda ko'rdilaringiz o'sha sheri bilan qiladigan maxsus emotsiyasi bor. Bosh kiyimi ham noqulay bo'lsa ham, nu chiroyli bosh kiyim. Keyingisi mana unaqa anniversar, ya'ni PUBG Mobile o'sha 1 yilligimi, 2 yilligimdami qo'shilgan Mifitsga kostyum bor, juda ham chiroyli, emotsiyasi ham zo'r. Komandaga qo'shilganda qiladigan juda ham chotki emotsiya donatorlarda bor. Afsuski, bu kostyumimiz ham keyingi Mythic Forge rotkasida qo'shilar ekan, juda ham ko'pchilik mana shu skillarni akkauntiga tushirib olishi mumkin ekan. Undanda achinarlisi esa mana unaqa yugurib keladigan emotsiyamiz ham bor, mana shu kostyumimiz ham keyingi Mythic Forge rotkasida qo'shilar ekan va juda ham ko'pchilik mana shu skinni akkauntiga tushirib ola oladi. Mana juda ham chiroyli, o'g'il bo'ladi ham, qiz bo'ladi ham yopishib turadi. Juda ham qulay va yopishib turadigan eng zo'r emotsiyaga ega bo'lgan Mifitski kostyumda keyingi Mythic Forge rotkasida qo'lga kirita olamiz. Mana akkauntda ko'rinishi juda ham zo'r, ovozi ham bor. Komandaga qo'shilib qilsangiz vau deydi. Afsuski, keyingi sezonda Mythic Forge yangilanganda mana shu skinni qo'shganda hech kim vau demasa ham kerak, chunki deyarli har 10 igrokdan 5tasida mana shu skin bo'ladi, chunki donatorlar soni kundan-kunga oshib bormoqda. Odamlar esa mana shu skillarni o'zlarining akkauntlariga tushirgilari kelaveradi. Mana bu esa o'sha ikkinchi mifigimiz, bu ham juda ham zo'r, mana salto otib keladi. Bunisi esa o'sha eng zo'r emotsiyali mifigimiz, emotsiyasi. Xullas, mana shunaqa yangiliklar keyingi Mythic Forge'imizda katta, juda ham katta ehtimollar bilan mana shu skillarni qaytarishar ekan. Pastda esa kuchaytiradigan orjularimiz ham bor. Ularda ham ikkitasi redki, Princess Skavorodka, Skavorodka redki emas, buni уже yaqinda 2 marta qaytarishdi, o'zim akkauntimga tushirib olib, kilchat qo'ygandim. Mana mana yana bir bor qaytarishyapti, buni o'sha 5-levelga ko'tara olasiz, 5-levelda mana shunaqa maxsus effekt ham bor. Birinchi effektli qurolimiz mana shu bo'lgan. Keyingisi esa Emigi Motor quroli. Emigi Motorchi akalarimiz uchun juda ham chiroyli, kilchati zo'r bo'lgan Emigi Motor quroli. Keyingi Mythic Forge'da qo'shilar ekan, mana kilchatiga gap yo'q, maxsus sizchalari ham chiqib turadi. Effekti chotki, hozirgi tufta Emigi Motorlardan ko'ra juda ham bomba. Old 7 Mori, ya'ni 7 Mori deb nomlangan skinimiz va o'ziga ham o'sha faraonni o'zisini old o'zisini qaytarib qo'shishar ekan. Buni ham akkauntingizga tushirib olishingiz mumkin. U kilchati vau bo'lmasa ham, ko'rinishi chiroyli bo'lgan o'zi. Xullas, keyingi Mythic Forge rotkamizda bizga mana shu skillar kutmoqda ekan. Nima ham deymiz, razrabochiklar bizga mana shunaqa chiroyli skillarni qaytarib beryapti. Old o'yinchilarga kayfiyatlaring tushmasin deymiz. Nima ham deymiz endi, biz ham olgimiz keladi bunaqa skillarni. Albatta, ruletka qo'shilsa, open case qilib tushirishga harakat qilamiz. Shu bilan bizning videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqqan bo'lsa, like bosing. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Sizlar bilan Sardor Gaming kanali bo'ldi. Hammaga omad. Doimo birinchi o'rinda bo'linglar.